Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Bugungi she'rimizning nomini "Oxiri musibat ochdi bola ko'zini" deb nomladim. E'tiborlaringiz uchun oldindan katta rahmat. Ko'cha bezorisiga aylanib bola, quloq solmasdi hech nasihatingga, ayrilib oxiri onajonidan, oxiri musibat ochdi bola ko'zini. Hayqirib yig'lardi tinmasdan bola, onasiga bergan ozorlari tushib esiga, afsus qayg'u hasratdan ko'z yumdi ona, oxiri musibat ochdi bola ko'zini. Endi chiqmas bola ko'cha-yu kuyga, berildi katta pul topib bugun ishlashga, qarasam doim yurar ko'zda yosh bilan, har soniya o'ylar onajonisin, oxiri musibat ochdi bola ko'zini. Endi oh-voh yig'ilaring foydasi tegmas, hali qaytmagan hanuzgacha hech kim uyoqdan, arosatda o'tdi onajoning ko'zlari ochiq, endi qabrlarida bosh qo'yib yig'lagandan ne hojat, oxir musibat ochdi bola ko'zini. Mo'jiza ro'y berib qaytsa hayot ortiga, hech xafa qilmasdim onajonimni, men nodon qo'shilmay hech yomonlarga, quloq tutardim faqat ota-onam nasihatlariga, oxiri musibat ochdi bola ko'zini. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.